propozycja polityka na czasie złączącej akcji okolicznej na 32 godzina 37 minut, to jest Bugundan boshlab Toshkent shahridan Navoiy, Buxoro, Qarshi shaharlariga Afrosiyob tezyurar poyezdi hamda Farg'ona vodiysiga yo'lovchi poyezdlar qatnovi qayta yo'lga qo'yildi. Bu haqda Temiryo'l media korxonasi direktori Fozil Sharipov shunday fikr bildirdi. Mana 2 oylik tanaffusdan so'ng yo'lovchi poyezdlarimiz harakati yo'lga qo'yildi. Bu vaqtinchalik tartib asosida yo'lga qo'yilgan poyezdlarimiz Toshkent, Buxoro, Toshkent, Qarshi, Afrosiyob poyezdlarimiz undan tashqari Janubiy vokzaldan jo'nab ketadi vodiyga. Toshkent, Andijon, O'zbekiston poyezdimiz. Bu poyezdlarimiz bugunning o'zida manzillariga yetib borib, qaytadan dezinfeksiyadan o'tgandan so'ng yana Toshkentga qaytib yo'lovchilarni olib kelishadi. Afrosiyob poyezdimizda Toshkent Buxoroga 214 ta joydan 107 ta joyi sotuvga qo'yilgan. Bu o'z navbatida yo'lovchilarimizga ijtimoiy masofani saqlashga sharoit yaratadi. Vokzal hududiga hamda yo'lovchi poyezdlarimizga 120 soatdan o'tmagan COVID-19 ga topshirilgan test javoblari manfiy bo'lgan ma'lumotnomasi bo'lgan yo'lovchilarimiz poyezdlarga qo'yiladi. Yo'lovchilarimizga oldin ham ma'lumot berib o'tgan edik. Agar karantindan oldin olib qo'yilgan chiptalarni bemalol veb-saytlar orqali yo bo'lmasa chiptaxonalarida topshirishlari mumkin. Ma'lumotnomasi bo'lmagan yo'lovchilarni vokzal hududiga yo'lovchi poyezdlariga qo'ya olmaymiz. Bu hozirgi holatlar komissiyaning vaqtinchalik tartibiga asosan belgilangan tartiblar. Temiryo'l vokzallarining birinchi o'tish punkti dezinfektor tunnellar bilan jihozlangan. Bu joyda temiryo'l xodimlari tomonidan pirometr yordamida yo'lovchilarning tana harorati o'lchanadi. Tana harorati 37 darajadan yuqori bo'lmagan yo'lovchilar dezinfektor tunnellar yordamida zararsizlantiriladi hamda ulardagi mavjud niqob va qo'lqoplar maxsus chiqindi qoplariga solinib, ularga yangi bir martalik himoya niqoblari va qo'lqoplar taqdim etiladi. So'ngra vokzalga kirishlariga ruxsat beriladi. Yo'lovchilar va yo'lovchilarga xizmat ko'rsatgan temiryo'l xodimlarini koronavirus infeksiyasi tarqalishi oldini olish bo'yicha barcha chora-tadbirlar olib bormoqda. Eng avvalo yo'lovchilar qabul qiladigan joylar bu vokzal bo'ladimi, vokzal hududi bo'ladimi, temiryo'l yo'lovchi vagonlar bo'ladi, mukammal doimiy ravishda dezinfeksiya ishlari olib bormoqda. Undan tashqari bir nechta bosqichda yo'lovchilarni qabul qilishda tibbiy nazorat olingan. Masalan, o'sha chiptaxonada kelganda yo'lovchilarga bir martalik qo'lqop, yuz niqob bilan masofa oralig'ida saqlagan holda qabul qilinadi. Keyingi bosqichda dezinfeksion tunnel deyiladi. O'shanda yo'lovchilarimizni hammasini o'zlarini va yuk bagajlarini dezinfeksiya o'tkaziladi. Tana harorati yana tekshiriladi o'sha yerda. Vokzal hududiga kirgandan keyin yo'lovchi kutish zallarida, yo'lovchi vagonlarimizda yo'lovchilarimiz bir-birlari bilan masofani saqlash uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Shuni alohida ta'kidlash joizki, agar yo'lovchining tana harorati 37 darajadan yuqori bo'lsa, ular sog'liqni saqlash xodimlari nazoratiga olinadi. Bunday holatlarda yo'lovchiga chipta puli o'rnatilgan tartibda qaytarib beriladi. Yo'lovchilar temiryo'l vokzallarida ijtimoiy masofani saqlashlari hamda yo'naltiruvchi maxsus tasmalar bo'ylab harakatlanishlari shart. Poyezd vagonlarida ham yo'lovchilar ijtimoiy masofani saqlagan holda joylashtiriladi. Bugunning o'zida Toshkent-Andijon yo'nalishida ham yo'lovchi poyezdi harakati qayta yo'lga qo'yildi. Yo'lovchilarning aksariyati o'rnatilgan tartibga rioya qilgan holda chipta xarid qilganliklarining guvohi bo'ldik. Mana bugun bir quvonchli jarayonki, biz vodiyga o'zimizni poyezdimizga chiqishga muvaffaq bo'ldik. Bu jarayonda juda ham puxta tayyorgarlik ko'rilganligini temiryo'lchilarda ko'rinib turibdi. Kirishdan boshlab haroratni o'lchash, antiseptik vositalar bilan muolajalarni o'tkazish, qolaversa kirish jarayonida yangi maska bilan hamda qo'lqoplar bilan ta'minlab berishlari ham bizga juda ham qulay bo'ldi. Ichkaridagi sharoitga qaraydigan bo'lsak, juda ham bir rejalik qilib, shaxmat tartibida bu hamma yo'lovchilarni bir-biriga yaqin o'tkazmasdan joylashtirganligi ham bizga yangilik bo'ldi. Bunday berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, o'zimizni ehtiyot choralarimizni ko'rib yurish eng zarur masala. Tartib hamma uchun bir. Shu munosabat bilan shahar test laboratoriyasiga borib, o'sha yerdan shu analizni topshirib, natijasi bilan kecha biletni oldik. Bugun mana o'rindiqda o'tiribmiz.
O'rnatilgan vaqtinchalik tartibdan ko'zlangan asosiy maqsad yo'lovchilarni, umuman aholimizni koronavirus infeksiyasidan himoya qilish, shuningdek, pandemiyaning yurtimizda keng tarqalishining oldini olishdan iboratdir. Shu bois, vaqtinchalik tartibga barchamiz to'liq rioya qilishimiz shart.